Va nihoyat final: Samvel Babayan, Timur Kapadze. Xo'p, xo'p, xo'p. Xo'p, Sherzod aka, blitz savollarni beramiz. Mayli. Hozir endi murabbiy sifatida faoliyat olib borayotganligingiz uchun. Xo'p. Bizda O'zbekiston chempionatida o'zbek jamoalarida faoliyat olib borayotgan murabbiylar. Ivan Boshkevich, Sergey Lushan. Sergey Lushan. Sergey Lushan, Hamikov. Sergey Lushan. Sergey Lushan, Islom Ismoilov. Sergey Lushan. Sergey Lushan, Levchenko. Levchenko. Levchenko, Mo'minjonov. Levchenko. Levchenko, Ro'ziqul Berdiyev. O. Berdiyev. Ro'ziqul Berdiyev, Vadim Abramov. Karlenich, Karlenich, Karlenich. Berdiyev. Ro'ziqul Berdiyev, Kamoliddin Tojiyev. Berdiyev. Ro'ziqul Berdiyev, Samvel Babayan. Oh. Ustoz bo'lgan Samvel Suvach. Va nihoyat final: Samvel Babayan, Timur Kapadze. Xo'p, xo'p, xo'p. Babayan. Tashakkur.